safargi saylovlarga bo'lgan qiziqishim debatlarda va munozaralardan kelib chiqdi. Chunki nomzodlarning ishtirok etishi, bu munozaralarga hattoki blogerlarni jalb qilinishi, bu o'rtalarda bo'lgan tortishuvlar, jamiyatda rezonans uyg'otgan nomzodlarning fikrlari, ya'ni keskin fikrlari, ba'zi bir joyga kelganda xato fikrlari va jamiyatni bu fikrlarga bo'lgan e'tibori, javoban bo'lgan mulohazalar, bularning barchasi juda ham qiziq bo'ldi. Menimcha yaxshimi yomonmi targ'ibot kampaniyasi sezildi. Jamiyatni faolligini, oshkoralik siyosati o'tkazilayotganini va saylovga bo'lgan xalqaro hamjamiyatni e'tiborini hisobga olib, bu safargi saylovlarda nomzodlar orasida haqiqiy fikr liderlarini, chinakam sohasini mutaxassislarini, yuzaga kelib chiqqan muammolarni o'z mutaxassisligi doirasida, tajribasi doirasida hal qila oladigan odamlarni kutgandim, lekin unday bo'lmadi. Shunga qaramasdan oxirgi yillarda muammolarni salbiy oqibatlari, ya'ni aniq salbiy oqibatlari yuzaga kelib chiqib, bu oqibatlarga nafaqat O'zbekiston yoki qo'shni davlatlar, balki xalqaro hamjamiyat ham guvoh bo'ldi. Shunday vaqtda o'zini yechimlarini taklif qila aniq yechimlarini taklif qila olmaydigan, taklif qila olmasligi oqibatida bu yechimlarni tatbiq qila olmaydigan nomzodlarni ishtirok etishi, menimcha sayozlik va partiyalarni sog'lom raqobatga, yagona ideologiya atrofida nomzodlarni birlashtirish va shu ideologiya orqali dasturlar ishlab chiqish muammolarni yechimini taklif qilishga tayyor emasligini ko'rsatib turdi. Buni shu targ'ibot kampaniyasini o'tkazilishi, nomzodlarni ishtirok etishi, nomzodlarni jamiyat fikri bilan hisoblashmasligi shu orqali ham yaqqol sezib turdik, bilib turdik va bu albatta katta minus. Ayollar nomzodlarni orasida ham haqiqatdan yuqorida aytib o'tganimdek fikr liderlarini, o'zini sohasini mutaxassislarini, hech bo'lmaganda ayollar orasidagi muammolarni yechimini biladigan, ayollar muammolari bilan ishlagan, jamiyatda ko'ngilli ishlari bilan, ya'ni volontyorlik ishlari bilan hattoki mashhur bo'lgan, ayollar muammolarini hal qilib ulgurgan, ya'ni muvaffaqiyatli hal qilgan keyslari bor ayollarni, ayol nomzodlarni kutgandim. Ya'ni mashhur bo'lgan, jamiyatda so'zini yuki bor bo'lgan nomzodlarni kutgandim, chunki ayollar orasidagi muammolarda shunday noziklari borki, misol uchun jinsiy tajovuz yoki zo'ravonlik muammolari, ayollarning mehnat huquqlarini poymol bo'lishi, shu kabi muammolar nomzodlar tomonidan, ya'ni ayol nomzodlar tomonidan katta e'tiborga olinishini va aniq konkret tizimli yechimini taklif qilinishini kutgandim nomzodlar orasida. Lekin bu ham kutganimdek bo'lmadi. Bo'lajak nomzodlar o'z mutaxassisliklari doirasida ayollarni avval muammolarini, masalalarini tahlil qilib, asl vaziyat bilan tanishib chiqishlari kerak, jamiyat fikrini o'rganishlari kerak. Keyin shundan kelib chiqib, qaysi muammolarni dolzarbligi aniqlanadi. Aslida bularni saylovgacha o'tkazish kerak, saylov vaqtida esa xulosalarga qarab yechim taklif qilishlari kerak edi. Lekin unday bo'lmadi. Ochiq qolgan mavzular, ya'ni ochiq qolgan muammolar bor. Misol uchun tashqi migratsiyaga ketgan ayollarning mavzusini juda ham yaxshi bilaman. Ularning masalalari, ularning muammolari hech qayerda muhokama qilinmagan, aytib o'tilmagan yoki bo'lmasa, misol uchun ayollarning himoyasi yo'qligi aytilmayapti. Bunday ayollarni jamiyatda muhofaza qiladigan, zo'ravondan samarali separatsiya qiladigan mexanizmlar yo'q, tartib yo'q. Shuning uchun bu tizimdagi ayol nomzodlarni, misol uchun hech yo'q muammoni xorijdagi yechimlari bilan tanishib, shu tanish bo'lganlarida ularni samarali faoliyatiga balki jamiyat ham, biz ham ko'proq ishonch bildirgan bo'lardik. Hozir bo'lsa asosiy urg'u nomzodlarni, ya'ni ayol nomzodlarni sonida bo'lib qolgandik. Nomzodlarni sifatli faoliyati bo'lsa hisobga olinmagandek, ya'ni sifatli faoliyat olib bora olishi hisobga olinmagandek bo'lib qolyapti.